Ma'lumotlarga ko'ra, Markaziy Osiyo mamlakatlari uchun transport xarajatlari import qilinadigan tovarlar qiymatining 60% ga teng. Mazkur raqamning o'zi mintaqada transport infratuzilmasini modernizatsiya qilish va logistika xizmatlarini yaratish zarurati borligini ko'rsatmoqda. Taraqqiyot strategiyasi markazi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasining Budjet va iqtisodiy islohotlar qo'mitasi va Konrad Adenauer jamg'armasining Markaziy Osiyo bo'yicha vakolatxonasi hamkorligida tashkil etilgan xalqaro seminarda ushbu dolzarb masalalar keng muhokama qilindi. Tadbir avvalida davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 27-yilligiga bag'ishlangan ma'ruzasida tadbirkorlar manfaatlarini himoya qilish, mulk huquqi kafolatlarini ta'minlash maqsadida xalqaro andazalarga javob beradigan islohotlarni davom ettirish kerakligiga urg'u berganliklari hamda mazkur xalqaro tadbir ham aynan shu maqsadga qaratilgani e'tirof etildi. Jumladan, korrupsiyaga yo'l ochib berayotgan yer ajratish amaliyoti tubdan isloq qilinib, bu jarayon endilikda yer ajratish elektron tizimi orqali amalga oshirilmoqda. 2020 yil 1 yanvardan boshlab esa hokimlarning qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni olib qo'yish bo'yicha vakolati Xalq deputatlari kengashiga o'tkazilmoqda. Ko'rilayotgan ushbu chora-tadbirlar O'zbekistonda tadbirkorlik va ishbilarmonlik harakatining yanada kengayishi, mamlakatning xorijiy investorlar uchun jozibador bo'lishi, investitsiyalar oqimini kuchayishida muhim ahamiyat kasb etadi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ekspertlarning fikriga ko'ra, bugungi kunda Osiyo va Yevropa o'rtasidagi qit'alararo savdo yuklarining 90% dengiz orqali tashilmoqda. Dengizga chiqish imkoniga ega bo'lmagan rivojlanayotgan davlatlar eksport daromadlarining taxminan 18% ini transport xizmatlari uchun sarf qiladi. Okean va dengiz qirg'oq hududlarida joylashgan davlatlarda esa bu qiymat 9% ni tashkil qiladi. Mamlakatimiz ham dengizdan uzoqda joylashgan kam sonli davlatlardan biri. Bunda eksport hajmini o'stirish uchun transport logistika sohasida xizmat ko'rsatish yangi bosqichga chiqarish zarur sanaladi. Ma'ruzachilarning ta'kidlashicha, statistik ma'lumotlar tahlil qilingach, Taraqqiyot strategiyasi markazi Markaziy Osiyoda transport yo'laklarini rivojlantirish va bir makon bir yo'l tashabbusining samarasi mavzuidagi qo'shma taqdimot o'tkazish tashabbusi bilan chiqqan va buning uchun mintaqadagi davlatlardan ekspertlar jalb qilingan. Представитель Казахстана мы сегодня будем презентовать. Qozog'istonlik vakil sifatida ishtirok etayapman. Ma'ruzamning mavzusi Markaziy Osiyo davlatlarining transport koridorlarini takomillashtirishda Qozog'iston davlatining ahamiyati bo'lib, unda mintaqa transport logistika muammolari alohida o'rin olgan. Anjumanda tovarlarni tashish tezligi va kam xarajatlilikda dengiz transporti bilan bemalol raqobatlashish imkoni yaratishga qaratilgan qo'shma tadqiqot natijalari risolasining taqdimoti ham o'tkazildi. Seminarda asosiy e'tibor O'zbekistonga xorijiy investitsiyalarni to'g'ridan-to'g'ri jalb qilish, erkin iqtisodiy zonalarda investitsion hamkorlikni rivojlantirish, Markaziy Osiyoda transport va logistika infratuzilmasini rivojlantirishning dolzarb masalalariga qaratildi.